biz yevropa davlatida yashaymiz bir qizim va bir o'g'lim bor savolim shuki qizim shu millat vakili bo'lgan bolaga turmushga chiqdi bu bola ikki yil oldin islom diniga kirgan edi ikki yil ichida hech narsa o'rganmadi namoz o'qishni o'rgangin deb aytsam men hech narsaga ishonmayman deb aytdi endi ularning nikohi nima bo'ladi qizimga ajrashgin bu bola musulmon emas deb aytsam ajrashishga rozi bo'lmayapti ustoz men nima qilay nima maslahat berasiz bismillah vassalotu vassallam ala rasululloh yomad mana bu narsa mana yaqol hammamizga bir dori kufrda yashashni bitta zararlaridan biri inson o'sha uh, kufr diyorlarida yashagandan keyin masalan u yevropa davlatlari kufr diyori bu kufr diyori har qancha masalan erkinlik bo'lgani bilan odamga bir yaxshilik tomonlari bo'lgani bilan ishlashingizga qulay bo'lgani bilan birov sizni kelib masalan nimaga soqol qo'yapsan nimaga niqob o'rayapsan deb ayolingizga gapirmagan bilan lekin ular odamni o'zi bilmagan holatda ovqatigizga zahar solib qo'yganligini keyin bilasiz mana shu zararlardan biri farzand shu darajagacha yetdiki ajral desa bitta kofir bilan to'shakda yotib turadi lekin ajralmayapti bir narsa desangiz polisga aytib beradi qamatib yuboradi sizni dardingizni xudoga aytasiz keyin e, ya'ni men buni shamota uchun aytmoqchi emasman ibrat uchun biz hammamizga aolloh yordam bersin bunday paytda ollohga bog'laning ollohga bog'laning ollohdan so'rang olloh tavfiq bersin bunaqangi joylardan chiqish kerak u hech narsaga ishonmayman degan odam u kofir odam u murtad odam u bilan nikoh yurmaydi u bilan musulmo muslima ayolni u bilan yotib turishi u zino hisobida bo'ladi gunohkor bo'ladi bunga siz qat'an qarshilik qiling qarshiligingiz qanday endi o'zingizni holatingizdan kelib chiqqan holatda imkoniyatingiz boricha qilasiz albatta unga tushuntirish bilan bo'ladi allohdan qo'rqsin tushuntiring yig'lang unga tavsiya qiling bo'lmasa chiqib keting yerdan boshqa joyga musulmonlar bor joyga borib yashang musulmon rasululloh sollallohu alayhi vasallam bekorga qaytarmaganlar shu kofirlarni ichida yashagan odamlardan men bariyman deb olovi bir birini ko'rmasin dedilar yoqqan olovi masalan kechqurun ovqat pishiraman deb olov yoqsangiz qancha kilometrdan ko'rinadi olov bir birini olov ko'rmasin deganlar ya'ni agar shu darajada bo'lsa sizni farzandingiz uni farzandi bilan birga o'ynab katta bo'lmaydi maktabda bitta o'ynab katta bo'lsa u yoshligidan o'sha tilda gapirsa o'sha mahallada o'sib katta bo'lsa mentalitet o'sha bilan shakllanadi uni farzandlari endi tamomiylar farz o'sha yerdi bolasi bo'ladi qoladi misrdan borgan muhojirlarni italiyadagi hozir nevaralari masihiylashib ketgan deydi e, bu o'z o'zidan bu xuddiki tuz suvni ichiga eriganday erib ketayotgan narsa bu kelajagini o'ylagan odam farzandlarini o'ylagan odam mana shu narsaga jiddiyroq e'tibor berish kerak farzandigiz musulmonlar ichida yashasin musulmon farzandlari bilan birga o'qisin o'shalar bilan do'st bo'lsin o'shalar bilan o'ynab katta bo'lsin uni mentaliteti uni dunyo qarashi uni saqofasi islomiy bo'lib katta bo'lishini siz ta'minlang ota onani eng katta e'tibor bergan narsasi muhit biz farzand tarbiyasi darsamizda bu narsalarni to'liq aytgan edik alloh yordam bersin inshaalloh umidingizni uzmang ollohdan hech qachon umidingizni uzmang olloh qodir zot o'zi masalan qancha yevropa fransiyadagi odamlar islomga kiryaptiyu butun kofiristonda yashagan odamlar bu farzandlar musulmon farzandlari olloh hidoyatlab yana o'zi qalblarini isloh qilishi hech emas inshaalloh allohga oson shuning uchun siz tushuntirishda davom eting allohu alam